Hammaga салюты, sizlar bilan Get Ready With Me va man Zarina Ergasheva. Bugun man Pushkinda premyerasiga bormoqchiman, musical stilda, va shunga obraz tanlaymiz. Yubkasi o'sha paytlarga to'g'ri keladigan bo'lgani uchun xursand bo'lib ketdim shunaqa yubkam borligidan. Рубашка o'sha paytlarga to'g'ri keladi. Tugmalarini qaranglar. Vau, chiroyliligini. Кружева ni chiroyliligini qaranglar. Рубашка bilan yubka to'g'ri kelishi o'sha paytga прям 10dan 10. Bu yerda Shohruxxonni esladim. Keyin tezroq kiyinishga harakat qilyapman, chunki kech qolyapman. Va bu yerda bitta detal yetmayapti. Yana двойка mni tepasini kiygim keldi. Manimcha, sochlarimga ham baho bersalaring bo'ladi. O'sha paytlarga to'g'ri keladigan qilib stilni qildim sochimni. Пояс imni qattiq tugayotganimga hayron qolmanglar. Taliyam kichkina, shuning uchun ham bu норм. Nafas ola olaman. Menga bu oson judayam. Obrazimni qarang. Vau, chiroyli chiqayotganini, o'xshayotganini. Vau. Tepaga nimadir yetmayapti, to'g'rimi, qizlar? Hozir ko'ramiz. Да, bu Raffaello, lekin tadam, украшения larim. O'ylayapman, to'g'ri keladimi yo'qmi deb o'ylaganimdan keyin bo'pti, qolib tursin. Пока что пояс imni o'zgartiraman. Undan ham zo'r stilda qilaman. Wow, girls, look at this. Oyoq kiyimga chiroyliligini, asal, asal, просто шикарно. Keyin o'ylab ko'rdim, tepasi yoqmayapti, olib tashlayman, слишком ko'p bo'lib ketdi deb. Shuni qoldirdim. Sumka tanlashga kelsak, juda ham qiynaldim. Ikkita sumkalarim orasida va oxiri shu sumkamni tanlashga qaror qildim. Настроение m zo'r. Rahmat kattakon. Hammani quchoqladim.